Bizada kechqurungi vitaminoterapiya har xil ximikat dorilardan ko'ra, hozir bilasizlar, judayam shamollash, avitaminozlar judayam ko'p. Shuni oldini olish uchun, целый oilam uchun Секреты Востока qora sedana yog'i bilan alqisti anaqasini bitta qilingan kapsula, ichishga ham удобный. Buni ta'sirini ichsanglar, 100% garantiya beraman, ko'rasizlar. Bu bilan mana vitamin Cni прям shamollash uchun, organizmda immunitet oshirish uchun ichyapmiz, вообще zo'r ekan. Mana shu Artroforte bo'g'imlarim og'rishni boshlagan edi, 100% garantiya beraman, mana shundan keyin og'riqlarim qoldi, oyog'imdagi bo'g'im og'riqlari. Omega 3 bilan mana bu vitamin Dni bolajonlarimga beryapman. Bu L karnitin yana o'zim uchun, chunki L karnitin ichgandan keyin zo'r ozdirish xususiyatiga ega va yuraklaringizga shunaqa zo'r mador bo'lar ekan, vitamin B kompleksi.